Assalomu alaykum, azizlar, yana bir bor assalomu alaykum. Jumadil ayyom, hajin masokin barchamizga qutlug' muborak bo'lsin. Bugungi kun juda ham ulug' kunda, azizlar. Eng avvalo bu yerda Odiljon tinchlik ekanda. Tinchlik ekan, mana shu go'zal o'tirishlar. Men ko'p aytaman, yurishlarimiz mana shunga yarashadi. Shuning uchun tinchlik qadriga yetaylik. Amin. Bir naqqosh bor ekanda. Haligi naqqosh juda ham chiroyli bir ishlov berar ekan. Bir odam aytdiki, buni chiroyli chiqishidan naqsh debdi. Qo'lidagi debdi, quroli debdi. Qurol bo'lsa qilaveradi debdi. Keyin bitta odam aytdiki, to'g'ri debdi. Ammo debdi, san'ati debdi. San'ati bo'lsa, quroli yo'q bo'lsa ham qilaveradi debdi. Keyin uchinchi odam aralashdi. Men ham gapga aralashay debdi. To'g'ri debdi, sizni ham gapingiz, sizni ham gap. Ammo debdi, ana shu chiroyli naqsh chiqishida shu odamni uyidagi tinchligi debdi. Agar uyda tinchlik bo'lmasa debdi, xoh quroli bo'lsin, san'ati bo'lsin, yaxshi ish chiqmaydi degan ekanda. Shuning uchun hammamiz mana xotirjam ekanmiz. Mana bu yerda turibmizda. Inshaalloh. Shuning uchun uydagilar sog' bo'lsin, uydagilarimiz, hammalar, bola chaqalarimiz. Mana o'shalar sog' ekan, biz yuribmiz. Tinchlikni qadriga yetaylik, azizlar. Yana bir bor Jumadil ayyom muborak bo'lsin. Amin. Ravshanbek, siz ham mana tasmalarga olyapsiz, bu yerdasiz. Siz ham sog' bo'ling. Mana siz ham qaynataga juda ham kamdan kam odam unaqa qaynataga qaraydi. Xudo xohlasa kam bo'lmaysiz. Ehsoningiz ulug'. Amin. Ehsoningiz ulug'. Amin. Xudo xohlasa o'zi aytasiz, mana ehson qilyapman, kelaveradi. Amin. Bitta beryapsiz, 10 ta kelaveradi sizga. Amin. O'shaning uchun hammamizni ehson qiluvchilardan qilsin. Amin. Baxil bo'lmasin. Amin. Ochko'z bo'lmasin. Amin. Men yomon ko'raman baxil bilan ochko'zlarni. Amin. Shuning uchun saxiy, mayli, saxiy va oliyjanoblar qatoriga kiraveraylik. Amin. Saxiylik darajasiga bilmadim, ammo yo'q. Oliyjanob o'zi ham yer ekan, boshqaga ham berar ekan. Amin. Ha, aytdimu, to'rt xil odam bor ekan deb. Ochko'z, baxil, oliyjanob, saxiy. Saxiy. Ochko'z o'zi yer ekan, boshqa bermas ekan, baxil o'zi yemas ekan, boshqa ham bermas ekan. Oliyjanob o'zi ham yer ekan, boshqaga ham berar ekan. Qarang. Ammo saxiy esa o'zi yemasdan boshqa berar ekan. Endi hammamizni baribir saxiylar qatorida qilsin. Amin. Amin. Yana bir bor jumada ayyom muborak bo'lsin. Balolardan, ofatlardan, ziyonlardan, nazar ko'zlardan Allohim o'zi asrasin. Amin. Yurtimiz tinch bo'lsin, vatanimiz osmoni musaffo bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin, do'stligimiz, birodarligimiz abadiy bo'lsin. Hamma bizga havas bilan boqsin. Alloh. Havas bilan. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azabannar. Allohu akbar. Rahmat, sog' bo'ling. Bir mana quyosh chiqishini olib qo'yay. Amfiteatrda turibmiz. Hoji dadalar bilan mana. Qanday chiroy, YouTube'ga chiqib berib yuboraman. juda chiroyli qilib berishdi mana. Bersangiz, uzatsangiz. Mana yurtimiz chiroyli, mana hoji dadalar mana.